Assalomu alaykum, xayrli tong. Siz Zo'r TV telekanalida nahorinashda dasturini tomosha qilyapsiz. Sof niyatlar va toza tuyg'ular bilan boshlangan kun barchamizga shirin taassurotlarni taqdim etsin. Assalomu alaykum, yana bir yangi tong muborak bo'lsin. Quritilgan xurmo mevasi yurtimizda yosh qari tomonidan sevib iste'mol qilinadi. Aytishlarga qaraganda ushbu meva sog'liq uchun koni foyda ekan. To'g'ri aytasiz, u yurak xuruji va qon bosimining ortishiga qarshi samarali vosita ham hisoblanadi. Xayrli tong azizlar, sizlar bilan yana Yodgorbek. Bugungi nonushtamizda omlet. Omlet o'zi emas, balki balg'ari bilan va cherry pomidor. Birinchi o'rinda balg'arini olib somoncha shaklida to'g'ra olamiz. Yuvqa somoncha. Va iloji boricha balg'arini oq tarafini somanglar, taxir mazi bera oladi, shuncha olib tashlayman. Va tovani olovga qo'yamiz, unga yog' solamiz. Yog'ni ayamaylar, sababi ham sabzavotlarni ham tuxumni qovurib berish kerak bizga. O'shanda yog' qizib ketmaguncha balg'arini sovuramiz. Va qovurishni boshlaymiz. Balg'ari qovurilguncha sarimsoq piyoz olamiz. Uni bir donasini olib tozalaveramiz. Ustidan bosib mayda qilib to'g'raveramiz. Va uni ham qovurishga jo'natamiz. Sarimsoq piyozning mazasi chiqadi. Juda ham xushbo'y va yoqimli. Bulg'or qalampiri qovurilyapti. Endi bulg'or qalampiri qovurilguncha cherry pomidorlarimizni tayyorlab qo'yamiz. Cherry pomidorlarimiz juda ham chiroyli. O'zingizlarni o'zingizlar xursand qilish uchun ham, kayfiyatingizni ertalabdan ko'tarish uchun ham o'zingizlarga yoqqan chiroyli bo'lgan nonushtalarni qilishingizni tavsiya qilaman va albatta, albatta, albatta foydali bo'lishi kerak. Chunki bu kuningizning boshi va kuningizning boshi foydali narsalardan boshlansa, o'sha yaxshi. Cherry pomidorlarni o'rtasidan bo'lib chiqamiz. Shuna tarzda va ularni ham tovaga jo'natamiz. Demak, tovada sarimsoq piyoz, bulg'or qalampiri va cherry pomidorlarimiz. Bularga tuz murch beramiz. Tuz. Murch. Va aralashtirib olamiz. Rangi juda ham chiroyli. Sabzavotlarimizni qovurilguncha tuxumimizni tayyorlaveramiz. 3 ta tuxumni chaqamiz bitta idishga. Bu nonushta ortiqcha vaqtingizni ham olmaydi, sababi juda ham tez tayyor bo'ladi. Tuxumga 100 ml sut qo'shamiz. Ko'p emas. Aralashtiramiz. Tanya ko'rasizlar. Ochardi, sababi sut qo'shganmiz. Tuz murch, azina-azinadan ko'p emas. Demak, endi tuxumimizni sabzavotlarga jo'natamiz. Endi ustini yopib qo'yamiz. 3-4 daqiqaga. Demak azizlar, omletimiz tayyor bo'lishi 1 daqiqa qolganda ko'kat qo'shamiz. Nimaga aynan 1 daqiqa qolganda? Chunki ko'kat qorayib ketadi suv jarayonida. Petrushka bilan ko'k piyoz. Omletimizning mazasini ham, ko'rinishini ham yaxshiroq beradi. Tovani ustini ochamiz. Buni rangini qaranglar, juda ham chiroyli. Va ko'katlarimizni sovuramiz.
Etadi. Va yana 1 daqiqa. Va juda ham mazali bo'lgan omletimiz tayyor. Demak, azizlar, tekshiramiz. Vau. Juda ham chiroyli va xushbo'y. Omletimiz tayyor. Endi uni likopchaga solamiz. Ko'rinishini qaranglar, ishta qochadi. Yoqimli ishtaha va doimo salomat bo'ling. Jajjigina, kichkintoy, shirintoy bolajonlarimiz, ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib oling. Boisi siz uchun mo'ljallangan ajoyib multfilm bor. Uni esa birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Lekin oldin o'zimizni san'atimizni, o'zimizni madaniyatimizni, o'zimizni urf-odatimizni targ'ibot-tashviqot qilamiz. O'sha kiyinishda ham, prichoska deyam, choch turmagi deyam, grim deyam, hammasida katta e'tibor beraman har bitta qizimizga. Chidaganga chiqargan o'zbek yoshlari juda ko'p kelishadi, lekin juda kamlab qolishadi. Haqiqatan ham bu o'rinda aytishim mumkin, qarshimda o'tirganliklar uchunmas, lekin omataki hamisha shu ansamblda bor. Va shu o'rinda savol bermoqchi edim. Bilamiz, ansambl juda ham ko'plab xorij safarlarini amalga oshiradi. Shu safarlarda bir qiziqarli voqealar ko'p bo'lsa kerak. Juda ko'p. Har bitta borgan davlatimizda albatta kamida bir 10 tadan 15 tadan tarix qoladi o'zimizga. Indoneziyaga qilgan safarimizda O'zbekistondan Kuala Lumpurga uchdik. Indoneziyaga uchish uchun 1,5 soatlik yo'lda aeroport bor ekan, ikkinchi aeroport. Shu aeroportga o'tdik. Bu aeroportga o'tganimizda bir naychi yigitimizni pasporti Kuala Lumpurdagi aeroportda qolib ketib qoldi. Bir to'polon boshlandi, o'sha yerda keyin 3 kishi ketdi pasport qidirib u yoqqa. 15 minut qolganda yetib kelishdi ular. Ungacha hech kim bagajimiz topshirmaganmiz, instrumentlarimiz qo'limizda. Hamma olgan shu guruch deymizmi, patronlarimiz deymizmi, meva-chevalarimiz hech narsa hali topshirilmagan. Chunki bir kishi ming kishi uchun, ming kishi bir kishi uchun bizda. Kelgan bir payt ular yetib keldi. Ketdik yugurib, yo'laydan hamma yugurib ketdi. Samolyotga chiqdik, Indoneziyan samolyotiga, oh xudoga shukr. Ulgurib keldik. Hamma tinch, lekin Lutyobam ovozi eshitilmaydi. Kelgan Abror Polatov degan yigitimiz bor. Abror dedim, Lutyobam yo'q samolyot ichida qolib ketib qopti dedim. Ketdik endi. Samolyotni yana to'xtatdik. Yo'laydan yurib borsak, Singapurda samolyotini 15 minut uchishidan kech qoldirib, Lutyobam ushlab turibdilar. Bitta oyoq trapda, bitta oyoq samolyotni ichida. Shunda boryapmiz, ovozlari eshitilib turibdi, lekin parraklari yonoq samolyotda o'sha yerdan ham eshitilib. My baby yes deyapti. O'zi bilgan tilida gapiryapti ular. No, no, sorry deyapti. U sizni samolyotingiz boshqa yo'q, Lutyobam tushunmaganliklar uchun. Yo, my baby yes deyapti. Keyin biz bu yerda Lutyobamni olib keldik. A, bu yerdami samolyot deb tushdi. Chiqdik, uchib bordik samolyotda. Indoneziyani tamojinadan o'tyapsak, endi bizi pasportimizga ano almashtiradigan muddatimiz beriladi. Bu yildan bu yilgacha degan muddat beriladi. Lekin Lutyobamda XXX berilgan ekan. Hamma o'tdi, Lutyobam yana qolib ketdilar. O'tkizmay turib oldi. Bo'lmasa ham charchaganlar, a Lutyobam. Rosa charchadi deydi. Ana o'sha yerda tomoshani ko'rdi. 25 tasi o'tgan. Oxiri keyin pasportga ular telefon qilib, shunaqa bo'ladimi sizlarda pasport deb, keyin bu yoqdan javob kelgandan keyin o'tdik. Ungacha Lutyobam xatir berdi, material berdi aeroportga. Bir amallab Indoneziyani yerda qanchil berib keldingda. Istagimiz O'zbekim yoshlari ansamblini xorij safarlari payon bilmasin. Hamisha har doim bizni yurtimizni, bizni bayrog'imizni yuqori cho'qqilarga ko'tarib yurish nasib etsin. Tashrifingizdan xursandmiz, salomat bo'linglar. Kelajakdagi ishlaringizga omad tilaymiz. Sog'-salomat bo'linglar. Rahmat. Yaxshi baholar yomon baholarga qaraganda 89% esda qolar ekan. Yomon baholarning esa 29%.
Shuning uchun ham biz yomon baholarimizni emas, balki yaxshi o'qiganimizni ko'proq xotiramizda saqlab qolar ekanmizda. Ozod, keling hozir bu qiziq sahifamizda ajoyib ekstremal video tasvirlarni tomosha qilamiz. Ko'ramiz. Yalqov degan hayvonni eshitganmisiz? Ha, eshitganman. Juda ham yalqov bo'ladi. Shuning uchun ham yalqovda. Bilasizmi, ushbu hayvonlar daraxtlarda va uni baquvvat shoxlarida uxlashar ekan. Hatto uyqusida shoxdan sirpanib tushib ketganini bilmasligi ham mumkin ekan. Yo'q. Shunda ham uyg'onmas ekan. Shu bilan birgalikda u uyqusida suvda suzib ketishi ham mumkin ekan. Uyqusi ochilmas ekan. Shunchalik ham yalqov bo'ladim. Mayli, navbatdagi sahifamiz hayvonot olami. Birgalikda tomosha qilamiz. Suzib bo'lishga kitobga kiritilgan. Ozod, sevgiga ishonasizmi? Albatta. Axir sevgi borligi uchun ham hayot chiroyli, u yanada go'zal. Ishq, muhabbat hamisha har doim bizning ko'ngillarimizga mehmon bo'lsa, nur ustiga alo nur. Bundan tashqari juda ko'p quyuq qo'shiqlar, she'rlar aynan mehr, muhabbat, sevgi orqali yaraladi. Demak, biz navbatni klipga beramiz. Marhamat. Ko'nglingdan o'tsam o'tmasam, qo'lingdan tutsam tutmasam, vaslinga yetsam yetmasam, seni deb yashayman dunyoda. Ko'nglingdan o'tsam
o'tsam o'tmasam, qo'lingdan tutsam tutmasam, vaslinga yetsam yetmasam, seni deb yashayman dunyoda. Bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin bir shirin seni o'ylamoq, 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 bir shirin ko'rsatmoqda va to'lqinlarimizda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abdurashid Yo'ldoshev bilan bir shirin tarvonasi. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Bizning mehmonimiz O'zbek milliy akademik drama teatrining aktrisasi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Xosiyat Husanova. Sen bilgan narsani akin bilmaydimi bola? Meni kechiring dadasi. Hammasiga men aybdorman. Shishani men sindirib qo'ydim. A, dadangga nima bo'ldi? Haligi doridan ichib qo'ydilar dadangiz. Qaysi? Biz o'sha almashtirib qo'ygan doridanmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni ko'rgandan xursandman. Biz ham xursandmiz. Odatda siz tongni qanday qarshi olasiz? Hamma qatori tongni qarshi olamiz, shu albatta o'rnimizdan turgandan keyin. Hozir men umuman uxlamayapman. Tunni ham yaxshi qarshi olyapman, tongni ham. Kichkintoyimiz Imronbek uyqu bermayapti. Nechta odam bo'lsa kechasi-yu kunduzi charchatyaptilar. Shuning uchun uxlamayapman desam juda ham to'g'ri bo'ladi. Shu yigit bilan bandmiz. Qornimiz ochgan paytida kechasimi kunduzimi oshxonaga kiramiz. Yana u yoqqa chiqamiz, bu yoqqa kiramiz, o'ynagani chiqamiz, oy mama tomosha qilgani chiqamiz. Oy mamani juda ham yaxshi ko'radilar. Xosiyat opa, mana siz hozir ta'tildasiz. Teatrni sog'indingizmi? Teatrni, sahnani juda ham sog'indim. Ayniqsa rollarimni juda ham qizg'onaman. Imkon spektakldagi rolimni
Хама роллардан ҳам кўпроқ қизонаман. Дублёрларимиз бор. Спектаклда ҳар битта ролни иккитадан актёр тайёрлайди. Дублёрим ҳозир Фируза Бобоёр ва бир ўзлари ўйнаяптилар ҳар доим, лекин улардан қизғониб ҳар заманда Фируза, ролимни бер. Ҳа, келинг, чиқинг ишга ўйнанг. Жамоадагилар ҳаммалари қачон чиқасан, қачон ишга чиқасан дейишяпти. Ўзим ҳам жуда ҳам соғиндим, айниқса мухлисларим кўп қўнғироқ қилишади. Театрга борсак, бугун сиз чиқмадингиз спектаклда. Ҳали қайтганингиз йўқми? Янги сезондан қайтаман. Мухлисларим ҳам кутяпти. Театрга қайтиш арафасидамиз. Энди театрда ишлаган одам бу театрдан кета олмаса экан. Саҳнани баробар қумсар экамиз. Тушларимга кириб чиқади. Ҳаттоки тушларимда ҳам шу спектакл ўйнаб саҳналарда югуриб юрган бўламан. Гастрол сафарларда юрган бўламан. Я уйғониб қарасам тушим бўлади. Театрда татилдасиз, кинодачи. Лекин ижодий фаолиятим тўхтагани йўқ. Hech qachon to'xtagani yo'q. Har doim kinolarda, seriallarda, hozir juda ham o'zbek milliy seriallarimiz juda ham ko'p olinyapti. Kecha mana oxirgi o'ynagan seriallarimiz Dugona jonlar efirga birinchi marta chiqdi, har kuni efirda uzatilyapti. Ijodim to'xtagani yo'q. Faqat shu teatrimni sog'inyapman, xolos. Kliplarchi. Kliplarga ham chaqirishib turibdi. Yok, dedim. Bu borada aytishimiz mumkin, aynan shu xalqimizni chiroyli tantanalarda Xosiyat Husanovani ko'rish juda ham bir boshqacha, balki bu bolaligingizdan shunaqa bir urf-odat marosimlarini ko'rib kuzatib yurganingizdandir. Bolaligimizdan hali qarindoshirona mahalla ko'yini to'yiga borganimizda avtobusning orqa tomonida karnay surnaychilar, kuyov navkarlar o'tirardida, oldi tomonida kelinni dugonalarda o'rtada xotin xalach o'tirardi. Keyin kuyovni uyiga yetib borguncha shu urf-odatlarimiz juda ham yaxshi ko'raman, bu faqat Andijonda. Kelinni dugonalari bilan kuyovni jo'ralari aytishuv qilib yorarib ketilardi. Shu onamni orqasidan, opamni orqasidan shu kichkina qizaloqligimdan shu to'ylarga borib, menga shu yor-yorlar, kelin salomlar yod bo'lib ketgan. Endi shunaqangi zo'r aytishuvlar bo'lardi, keyin hali kuyovni uyiga kelin kirib borganda, albatta shu kirib borganda yo kelin salom qilinardi, stolga o'tirmasidan. Hozir Toshkentda urf-odat ertasi kuni kelin salom qilinadi. Nikoh paytiga kirib kelganda biz 3 marta bundoq qo'y. Bizda haligacha shu urf-odat bor. Kelin u paytda har doim uyda to'ylar bo'lgan. Hozirgidek restoranlarda to'ylar bo'lmagan. Shu xonadonga mana birinchi marta qadam qo'yib kirib keldi kelin. Ana o'sha paytda kelinni dugonalari aytadi. Boshqa biro aytmasdi. Har bir vodiylik qiz o'zi ro'molcha to'qardi. Hali to'ydan keyin mahallani kichkina-kichkina qizlari, qarindoshlarini, jiyanlari hali 40 chiqquncha kelin ko'rgani kirishadi. Har kuni kelin ko'rgani kirsa, kelin o'zini qo'lida to'qigan ro'molcha tarqatardi. Oliygohlarni bitirayotganimizda hali sarpanga ro'molcha to'qiganing yo'q, o'zing qo'ling bilan to'qi. Derdi onalarimiz. Ota-bobolarimizdan, momolarimizdan qolgan urf-odatlar baribir boshqacha edi. Kuyovga belbog'ni ham kelinni o'zi tikardi. Birov tikish kerak emas. Hattoki ba'zi kelinlarimiz o'zini sarpasidagi ko'rpalarni ham o'zi qavish kerak edi. Yana bitta zo'r urf-odatimiz bor. O'sha Andijonda nikohdan keyin hali qulluq bo'lsin marosimi bor. Kuyovga olib kelingan sarpolarni kuyov jo'ralari hammalari bitta-bitta olib kelin kirib ketib bo'ldi, to'y tuga bo'ldi. Faqat kuyov jo'ralari o'zlari, o'zlari qolib, yana boshqa bazim bo'lib maqtashar edi. Bitta jo'rasi kuyovni do'ppisini olardi. Keyin haligi mikrofonga chiqib, kelin bola barmoqlarini o'ynatib, o'z qo'llari bilan do'ppisini gulni naqshlarigacha, nomigacha aytishardi edi. Shunaqa so'zni ustasi bo'lishardi. O'z qo'llari bilan kechalar uxlamasdan kuyov bolaga do'ppi tikibdi, qulluq bo'lsinmi? Desa butun mahallani erkaklari qulluq bo'lsin deganda hali larzaga kelib ketardi hali xonadon.
Кеген музыка чалынарды али дуппыны шынақа осмонларге көтарып, бүлдарын хар битті одам алдыге барып, мақтап, машина қылып, барып кеуге кейдірарды. Икенчісі бел бағын, үчінчісі чопанын, хар биттасы сус тұқып, ахар али немеге кеуге али чопанларны, немеләні кейдірішіп, кеген али арқан тартыш ойынығы ұшап, бел бағыны байлап тұрып, бұядан үшті төртті жүрелері, бұядан үшті төртті жүрелері, бел бағыны беліні қысарды, күйеуіні. Күйеуіні шы дәрежеде әлі бел бағыны тартып, беліні қыскенде күйеуіні ояғы ерден көтеріліп кетерді. Ашыны қачайымыз! Десе, ертеге палан жайда, десе, ештілме япты! Пыстан жайда әлі күйеу бетчелі. Ояғы ерден көтеріліп кеткен, белі ұзылып кеткен. Хасиет апа, болалигизда актриса бўлиш орзу қилганмисиз? Албатта орзу қилганман, чунки мен есимни танимасимдан ота-онамнинг орзуси мен актриса бўлиш эди. Бизнинг оиламизда тўнғич фарзандимиз қиз туғилган экан, отлари Саноабар бўлган экан. Ва улар 1 ёш, 2 ёшга етмасдан olamdan o'tgan ekan. Endi u paytlarda men tug'ilmaganman. Men tug'ilgandan keyin o'sha bolaligimda mani shu Sanobar degan opam bo'lgan ekan, Rustamjon degan akam bo'lgan ekan, ular o'tib ketishgan ekan, o'lib qolgan ekan. Endi o'lib qolgan degan so'zni men tushunmaganman bolaligimda. O'sha hali televizorlarni tomosha qilib, televizorda ichiga kirib, televizorda musiqa, Sanobar Rahmonova qo'shiq aytganda rosa o'ynar ekanman. Neki artist qizim, artist qizim, artist bo'ladi. Deganda mana o'sha Sanobar degan opa o'lib qoldi degan so'z televizorda ichiga kirib ketdi. Degan deb tushunganman men. Hali yosh qizcha. Madam katta bo'lsam o'sha Sanobar opamga o'xshab o'lib qolaman. Televizorda ichiga kirib ketaman. Tirkanman. Ha, bo'pti o'sha o'lib qolaman degan so'zni aytmagin qizim. Телевизорды чек кіріп кетемен деген. Менім көтті бұсам, телевизорды чек кіріп кетемен. Жәмейкі санат ақлы телевизорының ішіде яшейді. Ішіге кіріп олады деп түшінген мен де. Шына қылып, ата-анам менде шо санатке болген іштияқымды көріп, санаткер болышымы қағылаген. Өзімем шыны орзу қылып, шо кәсіпті тәрләді ке бә. Әнеем үріп қыз, шу кәсіп дейгәсі бұрып. Импровизацияға бай актриса дейшіміз мүмкін, Хасиет құсады мәні. Бұ пант бермейді мі? Пант берген пайтлары болмаген мі импровизацияны? Йоқ, дайым шыны қайдыма дейді. Қол келеді. Қол келген. Чүнкі импровизация нақылай вазиятларда импровизация қылып шығып кетіш керек, нақылай вазиятларға көп түшеміз. Неке киноларда түшмейміз, башқаттан дубл қылып алыны орады. Лекен, шын әрсі, юзәкі шынде өтіп кетмесін, деп, импровизация қылышке, ролны сал, тамаша бенге етіп барсын, шында импровизация қылейлік, өкі шы жаймыз тамаша бенге яқсын, шынчекі өтіп кетмесін, деген мақсатта, киноларда ресурларымыз өзі шүйеріні толдырып берін, деп тәләбім қылышады. Сіз шүйерінді қандай ойнаген болардыз деп өзімге қой берішәді көп. Өзі жайды толадым мен. Хайатызды біләміз өткен елерді фаджиәлі бір вақияем садыр бөген, афта халакет көчіреген. Сақ, аман, мәне яны чырайлы ролларда сіз. Яқында бір бағанымыз телефон қылды. Сіз әм шынақа башызден шынақа яхшы оман күлләні өткізген сіз. Бір мәтті телевизорда гәпірген сіз. Мән шынақа халатларға түшіп қалудым. Мән хазір шынақа халатта мән өткіз алмайапмән. Орқаға тәші алмайапмән, не мәқілей. Дөті шында өзім қолдан кегенше мәсіләт бердім. Адам түшкілікке түшіп қаса, өші түшкілікке еңгілсе, ояқа тұрып кетедің адамын, ояқа тұрып кете алмастан, ұндан баттар көрпеге мақланып қалар екен. Адамны ішкі дүниесі, яшашке іштияқы, құвнақлығы, кейін өзіге ішанчы. Мен соппа сағымын. Мен сәндан соппа сағымын. Деген әлі фикір қаманасыдан ұстым болса, орындан тұрмайдыген кәсәлім тұрып кетер екен. Шына қайам дейішті мәне, енді көрпетшіге маланып қалады, орындан тұрсайым кәләскеде үйрады, кәләскеде етәріп үйрады, дейім дейішке. Ошын әлі ешті тұрбам,
eshitmaganga olganman. Yo'q, men turaman. Hozir tur desa, hozir turaman. Odamning ruhiyati o'zini davolar ekan. Arzimagan narsalarni muammo qilib o'zini o'zi kemirib tashlashyapti hozir ko'pchilik ayollarimiz, yoshlarimiz ayniqsa. O'limdan boshqasi muammo emas. Hech qachon siqilishga, siqilish oqibatida o'zini infarkt qilyapti, insult qilyapti. Bunaqa narsalarni hammasini o'tkazib yuborish kerak. Qaytarib bo'lmaydi. U siqilsangiz, siz jonolib jon berganingiz bilan, ya'ni qaytib o'zi joyiga tushib qolsa ekan, bo'lmaydi, bo'larish bu bo'ldi. Har xil odamlar bo'ladi. Bitta so'zni uchta odam uch xil tushunadi. Uch xil fikrlaydi. Ko'ngil to'g'ri bo'lsa, ichkarida kris kamroq bo'lsa, hamma narsani yaxshilikka yo'naltiring. Ijobiy tarafini o'ylang. Shu yaxshilikka intiling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Istagimiz toza ko'ngillik sizni tark etmasin. Rahmat. Hamisha har doim mana shunaqa quvnoqlik, mana shunaqa ko'taringki kayfiyat hamrohingiz bo'lsin. Tashrifingizdan xursandmiz. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Tashrif uchun rahmat, salomat bo'ling. Sizlarga ham rahmat. Ozod, kayfiyatingizni ko'tarishni xohlaysizmi? Kayfiyatim yomon emas-ku. Kayfiyatingiz yomon emas, lekin yanada ko'taringki bo'lsin, deyapman. Xo'p. Unda navbatdagi sahifani birgalikda tomosha qilamiz. Quyosh nurida qoraygan yuz terisini iliq sut bilan artsangiz, juda ham foydali hisoblanar ekan. Menda esa biroz boshqacha ma'lumot bor. Kiyim-kechaklar do'konidagi xaridor ayollarni ko'proq betartib joylashgan rastalar e'tiborini tortar ekan. Nima uchun? Sababi ayollar aynan o'sha rastalarda qiziqarliroq buyumlar bor deb hisoblashar ekan. Juda ham ajoyib. Latofatli ayollar Kipriklaringizni uzun va qalin qilishni eng oson yo'li bor. Buning uchun bizga kunjut yog'i kerak bo'ladi. U nafaqat kipriklar uchun, balki qosh va sochni qalin qilishda foydalaniladi. Yog'ni kipriklarning ildiziga bir tekisda suriladi. Bu niqobni har kuni takrorlang. Ana shunda 2 hafta mobaynida natijani bilish mumkin. Kunjut yog'ini bo'shagan podvodka idishiga shpris yordamida soling. Qarabsizki, uning shotkalari orqali kiprik ildizlariga surish juda ham qulay. Sizlarga yana ikkinchi niqobni ko'rsatamiz. Kichikroq idishga yarim choy qoshiq A vitamini. Va ortidan yarim choy qoshiq kunjut yog'ini. Hamda yarim choy qoshiq Y vitaminini solib aralashtiramiz.
Bu niqob har kuni kipriklar ildiziga surilganda 2 haftaga bemalol yetadi. Aralashma tayyor bo'lgach, muzlatkichga 30-35 daqiqaga qo'yiladi. Bu niqoblardan foydalansangiz, shubhasiz sizning uzun kipriklaringiz jozibangizga yanada joziba qo'shishi aniq. Azizlar, siz Zo'r TV telekanalidan Nahorinashda dasturini tomosha qildingiz. Hafta davomida sizni yaxshi kayfiyat tark etmasin. O'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha. Orzularingiz bo'y ko'rsatsin, maqsadlaringiz qadr aslasin. O'tgan soatlar mobayni hayotingizdagi onlarni bekor egallamagan bo'lsa, biz bundan baxtiyormiz. Keyingi didor qadar salomat bo'ling.